Iya, mana kim keldi? Assalomu alaykum. Legenda, legenda, Gentra legendasi keldi mana. Pochchacha mana. Pochcha keldi, тонировка. Тонировка mana. Ishlar mana biza ochamiz ya boyagi. Boshliqlar tushganda mana. Пробег nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Mana anavda, mana пробег. Pochcha bilan ko'rishyapmiz. Pochcha bilan ko'rishyapmiz. Пробег keldida. Keldi. Telefon ham qilmaysiz-ku, nimaga bunday? Sizni xizmatlaringiz bor, telefon qilib turasiz. Xizmatlardan unumli foydalanmayapsiz. Shuni aytyapman-da. Orada bir pauza bo'ldingiz bir nimagadir. Ha, mana chiqmay qo'ydim-ku. Moychani almashtiramiz hozir. Ha, moychani almashtiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ha? Hammasini ko'ramiz. Hammasini ko'rasizda. Hammasini bir tekis. Hidin, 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 hidin. Deganda hamma bilavermasin deydi, lekin biz hamma ko'rsatamiz nomerini mana. Taniganlar bo'lsa bitta laykcha. Boshida o'zi ichida o'tiribdi. Motor moylarni chiroyli qilib xizmat qilib berdik. Har doimgidek shu tomchisigacha qo'yib beramiz. Mana generalni 5 ga 30 dan solib beryapmiz, full sintetikasidan. Масляный filtrni almashtirib berdik. Salon filtr, воздух filtrni almashtirib berdik. Mana o'zlari. Nima bo'lyapti? Pochcha. Nima bo'lyapti? Shu manzilni so'raveryapti, so'raveryapti, tushunmayapti. Ha, manzil bu yoqqa ko'rsataman sizga. Bitta tushuntiring, bir chiroyli qilib tushuntiringda. Mana nomer nima yozib qo'ygansiz? Qaysini? Nomer, nomercha. Mana nomer oxirida tashlayman. Anavdan shunday kelasiz mana. Qarang. Ishxon centerda mana Center. Zo'r market bor. Zo'r market. Ikkinchi uy. Ikkinchi uy mana. Ya'ni Betonka. Betonkadan Betonkadan shunday kelgan zo'r marketga yetasiz. Ha, Moy almashtirib Islomxon. Nomerlar yozilgan. Nomerlar yozilgan: 88 934 35 35. 35. Kelaversin. Ha, kelaversin. Nega? Xohlasa bu bundayda bu man. Ha. Ha, masalan, man nomer-ku. Ha? Man nomer. Bunday qilaman. Olaman, ketaveraman. O'zi bu. Ha, o'zi bu. Bunday qilamiz. Qo'yib beramiz, tamom? Ya qoidani buzmang. Ya, qoidani buzmaymiz. Qarang, negativlar, negativlar nima deysiz? Negativlar ham bor deyapti. Birovlar gapiryapti, Nima negativ deyapsiz, kino nima orqasidan deyapsiz? negativlar bor deb. Islomni moyi от души. Men ne moylar almashtirib almashtirib yuriydim. Yo, necha yillik klient siz? Bir Klient 5 yil bo'ldi, ha? 6 yilmi? 6 yillar bo'ldi-da. Bu bilan 6 yil bo'ldi-da Mana bundan. shu bilan 6 yil bo'ldi. Undan oldingisi endi. Ha, undan oldingisi. Undan oldingisi ikkita mashina kutib ko'rganmiz-da. Братишка zo'r, ishlash. Xohlasa tashlab ketaman 24 soat. Xohlagan paytim kelinglar. Yo'q demaydi, братишка молодец. Kech bo'lishiga qaramasdan. Ha, 24 soatdan aytdi. Xohlagan payt kelinglar. Masalan, hozir soat mana qara, nechi bo'ldi? 8:30 bo'lyapti-da, soat 8:30. 8:30 bo'lyapti soat. Xohlagan payt kelaveringlar. Alo desizlar bo'ldi. Tamom, Telefon, всё. ha? To'ylar muborak deymi? To'ylar muborak. Joningni.